Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun Monodoma shifo klinikasi 25 yoshga to'ldi. Va bu yerda bugun chiroyli tadbirlar tashkil etilayapti. Sizga ham mana shu tadbirlarni ilinmoq ilinjida Monodoma shifo klinikasiga tashrif buyurdik. O'zbekiston Respublikasi xususiy tibbiyot tizimi rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Umurtqa pog'onasi disk churrasini jarrohlik amaliyotsiz davolash uslublarini O'zbekistonda amaliyotga tatbiq etgan. Tayanch harakat tizimi kasalliklarini zamonaviy va xalq tabobati uslublarini uyg'unlashtirib, davo uslublarini ommalashtirgan. O'zbekiston Respublikasi tibbiyotiga birinchi bor zarbali to'lqinli terapiya uslubini qo'llagan tibbiyot fanlari nomzodi Omon Xajayev boshlagan va rivojlantirgan davo uslublari Monado Omon klinikasida davom ettirilmoqda. Monodoma shifo klinikasida bo'yin sohasidagi 4 mm-gacha, bel sohasidagi 6 mm-gacha bo'lgan disk rejalari, birinchi va ikkinchi darajali tizza son bo'g'im artrozlari, shuningdek bosh, bo'yin, yelka, ko'krak, bel, qo'l oyoqlardagi og'riqlarni operatsiyalarsiz, kimyoviy dorilarsiz, Shvetsariya, Buyuk Britaniya, Yaponiyada ishlab chiqarilgan zamonaviy apparatlar va tabiiy malhamlar bilan davolanadi. To'liq ma'lumot uchun YouTube'dagi Monodomon kanalimizga kiring. Tugmachani bosib, a'zo bo'lishni unutmang. Monodomon shifo klinikasining 25 yilligi munosabati bilan 2024 yil noyabr-dekabr oylarida davo muolajalariga 10%lik chegirma e'lon qiladi. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Rahmat, xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Xalqimizda shunday odat borki, to'yga to'yona bilan deyiladi. Aynan klinikaning 25 yilligi uchun mijozlar uchun qanday bir takliflar yo'lga qo'yildi? Haqiqatda bugun klinikamiz, Monodoma shifo klinikasining faoliyat olib borayotganiga mana 25 yil to'lgan munosabati bilan klinikamizda bayram. Bizning klinikamiz asosan rahmatli ustozimiz Omon Xo'jayevning 25 yillik ilmiy izlanishlari va olib borilgan mana shu tajribalaridan kelib chiqqan holatda klinika faoliyati yuritiladi. Klinikamizda asosan biz davolanadigan yo'nalishimiz, ya'ni barcha umurtqa pog'onasidagi bo'ladigan muammolar, tanadagi barcha og'riqlar, disk churralari, disk protruziyalari hamda bo'g'im sohalaridagi og'riqlar bo'yicha klinikada bemorlarni davolab kelyapmiz. Shu munosabat bilan klinikani 25 yillik bayrami desak ham bo'ladi. 2 oyda noyabr, dekabr oyini chegirmali aksiya oyligi deb e'lon qildik. Ya'ni agar birlamchi bizga keladigan bemorlar bo'lsa 10% chegirma davo muolajalariga, ikkilamchi bo'lsa shu oldingi o'zining haqqi bo'yicha shuni 2 baravariga foizli chegirmalar e'lon qildik. Demak, qayta keluvchi bemorlarga 20%. Endi u bemorlar bizga ba'zilari xafa bo'lishi mumkin, chunki biz ikkinchi marta kelsak ham yana shu foiz chegirmami deb shunday hisobga olgan holatda ularga ko'proq chegirma e'lon qildik. Bundan tashqari 2 noyabr sanasida barcha shifokorlar, mutaxassislar tomonidan ko'riklar bepul amalga oshirilyapti. Yurak tekshiruvlari bepul amalga oshirilyapti va ba'zi laboratoriya tekshiruvlari bepul amalga oshirilyapti. Shunaqa munosabat bilan bu o'ylaymizki, bemorlarni ko'pchiligini yuzdan ham ko'rib turamiz, xursandchilik yaxshi. Klinikamiz faoliyati ustozimiz yaratgan shu yo'nalish bo'yicha davom etyapti. Klinikamizda asosan zamonaviy fizioterapevtik apparatlar yordamida bemorlar davolanadi. Bizda shu asosiy yo'nalish usulimiz bu birinchi kelgan bemorga albatta to'g'ri tashxis qo'yish. Shu munosabat bilan bu yerda ba'zi qon tekshiruvlari ko'rilganda, yurakdagi tekshiruvlar ko'rilganda, qanaqadir bemorlarda qo'shimcha kasalliklar aniqlangan holatda dori-darmonlar bilan ham qo'shimchasiga davolash ishlarini olib boramiz. Kelajakda yana klinika ravnaqi uchun rejalarimiz bor. Shu barcha yo'nalishlar bo'yicha tor mutaxassislar ish faoliyatini ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Bundan tashqari klinikaning Bo'stonliq tumanida ish klinika filialini, Chimyon filialini ham faoliyatini yo'lga qo'yishga harakat qilyapmiz. Monado Omon klinikasi 1998 yilda Rossiyada Kemerov viloyatida ochilgan. 5 yil davomida bitta faoliyat ko'rsatganmiz. 2003 yildan mana bugungacha Toshkentga kelib faoliyat ko'rsatganimizga ham 20 yil bo'lyapti. Shu klinikani 25 yillik yubileyini. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xalq sog'lig'i bizni davlatimizni, bizni davrni eng yaxshi, eng tilakli, judayam
halkı gereklilik sahalardan hesablanır. Bu saha bizi devletimizin asası maksatlarından biri hesablanır. Bizni başlıklarımız, bizni halkımızga kerakli bo'lgan bütün hamma tilaklarni amalga oshirishga sharoit tug'dirib bergan. Mana o'sha sharoitlarni bittasini biz shu ro'yobga chiqaryapmiz. Omon keldi shu davrimizni eng oldingi qadamlarimizda qo'yib yuradigan shaxs hisoblanadi. Mana u o'z shaxsiy xohishi bilan mana shu Xivani, Xorazmni qanaqadir bir ko'ragida shunday bir markaz ochyaptiki, bu markaz judayam ulug' xalqqa kerakli markazlardan biri hisoblanadi. Biz unga katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Ana o'sha qo'yilgan maqsadlarni hammasi 100% amalga oshishini talab qilamiz. Rahmat. Dunyo nuqtai nazaridan aytaman. Haqiqatan Xitoy bilan birga Xitoy metodlarini birinchi bo'lib olib keldi. Rahmat. To'g'ri. Assalomu alaykum. Bayram muborak bo'lsin. Biz bilamizki, 25 yil bu chorak asr va 25 yil ichida xususiy klinikani faoliyatini davom ettirishi ko'p jihatlarga bog'liq. Bugungi kunda bemorlar uchun qanday bir zamonaviy sharoitlar yaratilgan? Dastlab shular haqida gapirib bering. Savol uchun rahmat. Shu klinikamizni rahmatli ustozimiz Amanxo'jayevich 25 yil oldin tashkil qilganlar. Mana shundan beri klinika o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Bu klinikada bemorlarni statsionar va ambulator davo muolajalarini olish uchun barcha kerakli shart-sharoitlar yaratilgan. Klinikamizda 80 dan ortiq bemorlarni statsionar davolanishi uchun va bir qancha bemorlarni ambulator sharoitda davo olishlari uchun kerakli barcha sharoitlar yaratilgan. Uzoqdan, viloyatlardan keladigan bemorlar, qo'shni respublikalardan keladigan bemorlarni 3 mahal issiq ovqat, yotoq joy bilan ta'minlab, shu yerda o'sha kerakli davo muolajalarini olib borib kelyapmiz. Klinikamizda bir qancha kasalliklar, asosan o'sha disk churrasi, bo'g'im artrozlari, umurtqa pog'onasi osteoxondroz, protruziya kasalliklari bilan birga bir qancha turdagi kardiologik va terapevtik kasalliklar davolanib kelinmoqda. Klinikamizda hozirgi kunda vrach nevropatolog, vrach kardiolog, ortoped kabi mutaxassislarimiz mavjud. Bundan tashqari ultratovush tekshiruvi kabi mutaxassislarimiz va bir qancha instrumental va laborator tekshiruvlarimiz mavjud. O'sha ultratovush tekshiruvi deymiz, yurak ekokardiografiya tekshiruvi, oyoq venalari dopplerografiyasi kabi bir qancha tekshiruvlarimiz va laborator tekshiruvlarini barcha turdagi deyarli biohimik tekshiruvlar, gormon analizlari, umumiy qon tahlili kabi tekshiruvlarimiz mavjud. Klinikamizda davolanish davomiyligi asosan 10 kun, ya'ni bemorni umumiy ahvoldan kelib chiqqan holatda tanlanadi. Bu yerda bemorlarda yaratilgan shart-sharoitlarni asosiysi kelgan bemorlarimiz o'sha o'zlaridagi asosiy og'riq yoki yurishdagi qiyinchiliklar kabi asosiy kasalliklardan tashqari qo'shimcha bir qancha holatdagi terapevtik kasalliklar, yurakdagi muammolar, ya'ni aytaylik, yuqori qon bosimi, yurak yetishmovchiligi, yurak urib ketishi, taxikardiyalar bilan o'sha bemorda kuzatiladigan tez charchash, xansirash, holsizlik, oyoqlarda shish, quloqlarda shovqin, ensa sohasida tortishish, boshda og'riq kabi bir qancha kasalliklar va bundan tashqari oshqozon-ichak sistemasidagi, yuqori nafas yo'llari, siligari sistemasidagi bir qancha kasalliklarni davolab kelyapmiz. Bundan tashqari o'sha klinikamizning 25 yilligi munosabati bilan bemorlarimizga qulaylik yaratish maqsadida 2024 yil noyabr-dekabr oylarida shu klinikamizni asosiy va o'sha filial Xorazmdagi klinikalarimizga 10% chegirma e'lon qilganmiz. Bundan tashqari klinikada qayta ko'rikka davolanish uchun kelgan bemorlarimiz uchun yana bu bonusdan tashqari yana 10% chegirmamiz mavjud. Ya'ni shunda noyabr-dekabr oyida qayta davolanishga kelgan bemorlarimiz uchun 20% chegirmalarimiz mavjud. Kelgusidagi rejalarimiz shu ustozimiz o'rgatgan tamoyilga asoslanib klinikani rivojlantirish
o'sha moddiy texnik bazamizni yangilash, mutaxassislar sonini oshirib, bemorlarga yana ham qulayroq bo'lgan shart-sharoitlar imkoniyatlar yaratib berish. O'zbekiston Respublikasi xususiy tibbiyot tizimi rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Umurtqa pog'onasi disk churrasini jarrohlik amaliyotsiz davolash uslublarini O'zbekistonda amaliyotga tatbiq etgan. Tayanch harakat tizimi kasalliklarini zamonaviy va xalq tabobati uslublarini uyg'unlashtirib, davo uslublarini ommalashtirgan. O'zbekiston Respublikasi tibbiyotiga birinchi bor zarbali to'lqinli terapiya uslubini qo'llagan tibbiyot fanlari nomzodi Omon Hajayev boshlagan va rivojlantirgan davo uslublari Monado Omon klinikasida davom ettirilmoqda. Monado Omon shifo klinikasida bo'yin sohasidagi 4 mm-gacha, bel sohasidagi 6 mm-gacha bo'lgan disk rejalari, 1- va 2- darajali tizza son bo'g'im artrozlari, shuningdek, bosh, bo'yin, yelka, ko'krak, bel, qo'l oyoqlardagi og'riqlarni operatsiyalarsiz, kimyoviy dorilarsiz, Shvetsariya, Buyuk Britaniya, Yaponiyada ishlab chiqarilgan zamonaviy apparatlar va tabiiy malhamlar bilan davolanadi. To'liq ma'lumot uchun YouTube'dagi Monodomon kanalimizga kiring. Tugmachani bosib, a'zo bo'lishni unutmang. Monodomon shifo klinikasining 25 yilligi munosabati bilan 2024 yil noyabr-dekabr oylarida davo muolajalariga 10% chegirma e'lon qiladi. Avvalambor assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Bugun men va ulfatlarimiz Omon akam rahmatli bundan 25 yil burun ochgan Monado Omon shifo klinikasini 25 yillik yig'ildik. 25 yildan beri bu klinika xalqqa bekami ko'z oliy darajada xizmat qilayotganligini guvohimiz. Bu yerdagi mahallalarda oliy himmatli qilganlarni guvohiman. 25 yillik davr ichida bu yerdan qancha shifo topgan insonlarni guvohi bo'lganimni ham o'zim yaxshi bilaman. Negaki men 3 yil burun tasodifan pozvoночный грыжа bo'lib qoldim. To'yda halidagi yurganini ko'rib, Omon akam hayron bo'ldilar. Bu nima yurish? Bilmadim. Oxir oqibat to'y o'tsin ko'ramiz. Yaqob kelib, tekshiruvlardan o'tsak, pozvoночный грыжа bo'lib qoldim. Грыжа 7 mm. Uni boshqa doktorlar operatsiya qilish kerak, oqtashash kerak dedi. Men undan qo'rqdim. Omon akam hech qanaqa grejada operatsiya qilmasdan o'zim davolayman deb har xil Yaponiyadan, Ulkabritaniyadan Britaniyadan kelgan asboblari bilan meni shu narsadan voqif qildilar. Ya'ni na ukol, na tabletka, na bir kapelnitsa qilmasdan shu davolash bilan meni asl holatimga keltirdilar. Bundan bir umr Omon akam rahmatlidan rozi bo'lib o'tmoqdaman. Omon akam 82 yoshga kirib, xalqqa xizmatida hormay tolmay mehnat qildilar. Mana shunday deb ko'zim bilan ko'rib turganimni bemalol ayta olaman. Ular xalq xizmatida o'zlarini, mahoratlarini ayamadilar. Bu yerda men davolanayotganimda ko'rdim, nochor holatda kelib qolganlar. Keling otaxon, keling onaxon deb yordam berganlarni guvohi bo'lganman. Shaxsan meni, ulfatlarimni bemalol gapira olamanki, bepul davolagan shifokor Omonxo'jayevga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Qolgan farzandlari zurriyotlarini sabr toqat bilan shu ishlarini oqilona davom ettirayotganlardan xursandmiz. Bugun biz ulfatlarni chaqirishlaridan bois 25 yilligiga obunavar taklif qilib ehson dasturxoni yozmoqdamiz. Undan oldin sizlarni sog'lig'ingiz bo'yicha o'ylab sog'liqni tekshirib ko'riklardan har biridan bepul o'tkazishayotgandan bag'oyat. Bu ishlarda sa'y harakat qilayotgan hamma yaqinlarini, uzoqlarini, meditsina xodimlarini, tanjonlari sog' bo'lib, bu ishda qoqilmasdan uzoq yil xalq xizmatidan duosini olishlarini Alloh nasib. Hajib bova dedi Xorazmda bir shunday bir pansionat ochmoqchi, mana shu mendan maslahat so'radi. Endi men ham Xorazmda o'sganman, 71 yosh bo'lsam ham, bir yo'lni ustida qilgan, ko'chki bir yo'lni ustida qilgan chap tomonda odamlardan tekshirdim buni. Mana mahallama boraman, shu dedi Omonxo'ja degan kelibdi. Endi ko'pchisi tanimaydi-ku, Toshkentda yuradi bu. Keyin qanaqa ekan poliklinikasi, qanaqa bir ovqatlari qanaqa ekan deb gapirsam, hammasi yaxshi pag'azana berdi, yaxshi gaplarni aytdi. Bordiq dedi, Toshkentga boradigan pulimiz cho'nchaga qolayapti. Oyoqimizni tegida, Xorazmcha aytganda yonimizda dedi.
Şunday ne açtı şu adam ya bize hürmetini kılamız, rahmetlerini aytamız deyip gepirgen adamlarıma içtikken ben, özüm içtikken ben. Bana doktorları var, bildiğine, meslek sıraları var, çöründükine, zor. Muamilasi yaxshi. O'zbekiston Respublikasi xususiy tibbiyot tizimi rivojlanishiga o'z hissasini qo'shgan. Umurtqa pog'onasi disk churrasini jarrohlik amaliyotsiz davolash uslublarini O'zbekistonda amaliyotga tatbiq etgan. Tayanch harakat tizimi kasalliklarini zamonaviy va xalq tabobati uslublarini uyg'unlashtirib, davo uslublarini ommalashtirgan. O'zbekiston Respublikasi tibbiyotiga birinchi bor zarbali to'lqinli terapiya uslubini qo'llagan tibbiyot fanlari nomzodi Omon Hajayev boshlagan va rivojlantirgan davo uslublari Monado Omon klinikasida davom ettirilmoqda. Monado Omon shifo klinikasida bo'yin sohasidagi 4 mm-gacha, bel sohasidagi 6 mm-gacha bo'lgan disk rejalari, 1- va 2- darajali tizza son bo'g'im artrozlari, shuningdek, bosh, bo'yin, yelka, ko'krak, bel Qo'l oyoqlardagi og'riqlarni operatsiyalarsiz, kimyoviy dorilarsiz, Shvetsariya, Buyuk Britaniya, Yaponiyada ishlab chiqarilgan zamonaviy apparatlar va tabiiy malhamlar bilan davolanadi. To'liq ma'lumot uchun YouTube'dagi Monodomon kanalimizga kiring. Tugmachani bosib, a'zo bo'lishni unutmang. Monodomon shifo klinikasining 25 yilligi munosabati bilan 2024 yil noyabr-dekabr oylarida davo muolajalariga 10% chegirma e'lon qiladi. Olimlarning bir gapi bor. Yoshlik keksalikni ta'minlash uchun beriladi. Yoshimiz ulg'ayganda sog'-salomat va baxtli yashashimiz uchun bizga yoshlikda berilgan imkon salomatlikning qadriga yetmog'imiz lozim. Albatta, bu fikrlarni doimo ko'rsatuv yakunida aytamiz va bu fikrlarni bizga doimiy tarzda aytilishini iltimos qilgan inson Monodomo shifo klinikasining asoschisi Omon Hajayev edilar. Va albatta bugun ham klinikaning faoliyati chiroyli holatda davom etayapti. Va albatta bu klinikaning 50 yoshlik to'ylarida ham biz ijodiy guruhimiz a'zolari bilan mana shunday chiroyli lavhalarni sizga ilinamiz. Xayr, salomat bo'ling.